Tegidagi materialni tartdik. Ustiga mag'izni просто tak qo'ydik. Tekis qilib qo'yib olamiz. Mana material, qalin material boshlangan joyiga tekis qilib qo'yib oldik. Orqasidan tortdik-da, chiqib kelyapmiz. Nima qildim hozir men orada? Siz stop qilib analabgan ko'tarib to'g'rilab olasiz. Nima uchun qilganimni aytaymi? Chunki mana tortib mag'izni ustiga qo'yganimizda, tikib olib kelayotganimizda mana mag'iz bu yoqqa yig'ilib qo'yadi. U mag'izni yana bizlar yig'ilib qo'yadi-yu deb bu yoqqa tortib, lishnisini tortib tikib ketsak, bacha-bacha bo'lib qoladi. Ha, materialni mag'iz yig'ib qo'yadi, tushundinglar-a? Mag'iz cho'zilayapti-da, tikib kelgan paytimizda material bunda cho'zilib ketdi-da, lishni bo'lib qo'yadi bunda, ya. Ana shu lishni bo'lib qoldi-yu deb o'ylab biz bu yoqqa tortyapmiz, to'g'rimi? Tortganimizda mana material mana mag'izga yedirilib ketgan bo'ladi. Ko'zga ko'rinmaydi. Biroq tikib bo'lganlardan keyin bunda tikishinglarni qarasanglar, bunaqa tekis bo'lib kelmaydi-da. Bunda yig'ilib turadi. Ko'rpacha mag'izini garmoshkasini tikayotgan paytdagi burchakka kelgan holatini hozir men shu tekis tomon tikib bo'lganlardan keyin ko'rsataman. Ko'tardim. Tushundingmi? Tekisroq chiqadi shunda. Hadi ko'ra. Zo'r joyga. Keyin mana qara, burchakka mana shuncha qolganda bizlar tortib tikolmaymiz. Chunki men aytdim, tortaman desang, o'sha xalaqit beradi. Qo'ling xalaqit beradi, mana lapka kelishiga, to'g'rimi? Endi qara, bizlar mana materialni yig'ilib qolmasligi uchun mana mag'izni o'zini tekis qilib qo'yib olamizda, ikkita tomonni sal-sal qo'lga mana inna qo'lga tegmaydigan darajada ikkita tomonni sal-salda ushab akib tikib olamiz. Burchakka keldik. Tikib olib kelding. Kesishdan oldin qarasan, qayta turibsan. Indan qayta turibdi. 1 santimetr yoki mag'izni mana chetidagi lishni materiali necha santimetr? 1,5 santimetrmi? Mana 1,5 santimetr oralikda ochiq joy qolishi kerak. Inna bilan material tugagan joyining orasi 1,5 santimetr bo'lishi kerak. Tushundinglar-a? Shetga kelgandan keyin обязательно hamma nima tiksanglar ham, ko'rpachadan tashqari nima tiksanglar ham burchakka kelganda zakripga beriladi. Ko'p zakripga berish shart emas. Prosta orqaga ikkita, oldiga ikkita. Qaytib keldinglar. Qaytib zakripga berib olgandan keyin inna turibdi-ya burchakda. Shu paytda lapkani ko'tarasizlar-da, chetidagi lishni materialni innagacha bo'lgan oralig'ini qirqib olasizlar. Qirqildi-ya. Endi materialni bu yog'ini bundoq olib kelib olamiz-da, birinchi to'g'rilab. E'tibor beringlar, indan lapkani ko'tarmasdan turib, materialni bundoq tortib qo'yapman o'zimga-ya. Mana maytini tekis qilib ushlab oldimda, endi lapkani ko'taraman-da, maytimda to'g'rilab, materialni ham to'g'rilab oldim. Tushunarliga? Yana bitta ko'rsataymi? Hozir bu yoqni tikib kelganda ko'rsataman. Endi qara, mashitdan maytgacha bo'lgan oraliqni innadan 5 santimetr bu yoqqacha bo'lgan oraliqni boyag'inda bunday qo'limiz bilan mag'izni sal-sal yedirib tikib olamiz. Чтобы bu yoq qo'limizga ilinsin. Bu yoqni ham bemalol tika bilaylik. Shuning uchun endi bu yog'ini xuddi boyagindek, agar bu tomonga materialimiz cho'zilmaydigan bo'lsa, ya'ni mana shunaqa qattiq material bo'lsa, tortib tikamiz. Cho'ziladigan materiallarni o'zini alohida tikish yo'llari bor. Masalan, velour material bunaqasiga cho'ziladi eniga. Barqut materiallar bu yoqqa qarab cho'ziladi. Mana shunaqa gabeli material, keyin satin materiallar cho'zilmaydi. Ana hazbun duxaba dedimmi, gablin dedimmi? Gablin. Bu duxaba, bo'lmaymi. Qalinrog'ichi, mana bunday tortganlarda cho'zilmaydi-yu. Ishqib mana shunaqa cho'zilmaydiganlarini mana shunaqa tartib tikasizlar. Bunaqasiga cho'ziladi, ana gablin yuqasi bor-ku, botadi-yu yaltiroqlari. Ay shu material cho'ziladiganini uncha qattiq cho'za olmaysiz. Cho'zasizlar, uncha qattiq cho'za olmaysizlar. Menga o'xshab torta olmaysizlar. Hozir buni tortdinglar, boyag'inga o'xshab ustiga mag'iz qo'ydinglar, ya. Prosta tekis qilib qo'ydinglar. Keyin ikkita tomon ushlab oldinglar-da, lapkani ko'tarib ikkita tomonga tortdinglar. Bunday qilib tortdinglar, ya. Qo'yib oldinglar-da, ozgina tikdinglar, 3 santimetr. Yana lapkani ko'tarib, yana mana shunaqa. Yana ko'tarib, mana shunaqa. Ko'targan payt, lapkani ko'targan paytimda e'tibor berasizlarmi? Ikkita tomonga bunday materialni qimlab to'ryapman. Nimaga? Tegidagi material nariyoqqa yig'ilyapti. Chunki tegida bunday tortadigan tishi bor. Ustidagi mag'iz bu yoqqa siljib ketyapti, chunki ustidagi lapka sirpanib, mana mag'izni yig'ib qo'yapti bu yoqqa qarab. Shu narsani bir-biriga bunday yo'q bu yoqqa tortamiz-ku, ikkita tomonni teng ushab.
Bundan tartgan paytimiz mana bir-birida mundaq o'tib ketgan material bir-biriga mundaq to'g'lanishga harakat qiladi. Shuning uchun biz lapkani ko'targan paytimizda ikkita tomonini qattiq ushlab tortib, bunday qimlatib to'g'ri kelib qoladi. Bundaq turgan material hozir katta qilib ko'rsatyapman buni. Aslida material mundaq siljigan bo'lishi mumkin. Biroq hozir katta qilib ko'rsatganda mana shunday siljigan material bir-biriga mundaq to'g'lanadi. Hozir yana bitta ko'rsataman, shunda tushunarli bo'ladi. Materialni ushadik. Shirin bayasang ko'rdingmi? E'tibor berdingmi? Materialni maytdan ushading-a? Betdan ushasang, tikib olib borguningcha maytdagi oraliqdagi mag'iz yig'ib qo'yadi materialni. Kichkina joyini usha. 20 mmgacha bo'lgan joyini ushava. Tart, mag'izni qo'y. Mag'izni tartib qo'yilmaydi. Mag'iz просто tak qo'yiladi. Tushundinglar-a? Qo'yildi. Endi orqasidan ushab olib, lapkani ko'taramiz. Qo'ydik. Tikdik 3 cm. Lapkani ko'tardik. Bundan to'g'lab oldik. Tikyapmiz. Lapkani ko'tarib to'g'lab, tikyapmiz, ko'tarib, tikyapmiz. Tushundinglar-a? Payqadinglar, mayda yig'ilib qolgan material ham tikilib o'tib ketdi. Mana mag'izchi, mana yig'ilib ketdi. U ham tikilib o'tib ketdi. Xuddi shunday. Birdaniga 50 cm emas, 10 cm, 15 cm tikinglar, zato toza zo'r tikinglar. 50 cm ni birdaniga tikib olib, qaytadan so'kib, yana tikib, qaytadan so'kkanga ketgan 20 minut vaqtinglarni 15 minut to'g'rilab tikkanga sarflanglar. Ashundoq. Endi bu burchakka yetib olamiz. Boyagi burchakning tikilishini yana bitta ko'rsatib beraman. Qo'yar. Materialni tortdik, ustidan mag'izni qo'ydik. Mag'iz qo'yayotgan paytimizda просто tak bundaq bo'shatib qo'ymaymiz. Hozir men bo'rttirib ko'rsatyapman. Aslida mana просто tak bundaq qo'ygan materialinglar ham maytni bo'rtib turibdi. Adina ko'ryapsan? Maytni bo'rtib turibdi-ya. Bundaq bo'lmasin, men tekis qo'yinglar deyapman. Tushunarli-a? Mana materialni tortdik, ustidan mag'izni qo'ygan paytimizda mag'iz tekis turishi kerak. Mana. Tortib qo'ymadim. Payqadinglarmi? Tortmadim-da. Qo'yib tegidagi materialni tortib, ustidagisini qo'ydim-da, просто tekisladim. Bunda tekisladim. Tekislab, lishnisi bo'lsa bu yoqqa ushab turibman просто. Tegidagisini tortib ushadim, ustidagi mag'iz tekis qo'yib ushadilgan. Bu yoqda ushab turibman. Endi orqasini ham просто tak ushadim, ya? Payqadinglar, ushadim. Lapkani ko'taramiz. To'g'rilab olamiz. Boyag'inda to'g'rilagandachi, to'g'rilab orqaga bunday tortib to'xtatasizlar. Tikdik 3 cm. Lapkani ko'tarib yana to'g'rilab oldik. Tikdik, lapkani ko'tarib to'g'rilab oldik. To'g'rilagan paytimiz payqasizlarmi, orqaga tortib to'xtatyapman. Chunki orqani ketyapti. Tikdik. Mana shuni tekis chiqadi. Endi etmaslik kerak. Burchakka kelganda boyag'inda ikkita tomondan mag'izni ushab olib, payqayasizlarmi, mana material bilan mag'izni lishni materiali teng turibdi. Biroq qaranglar, mag'izning chetidagi lishni material 3 cm bo'lsa, 3 cm lishni qo'yib olmanglar. Просто примерно 1,5 cm eng ortig'i bilan 1,5 cm bo'lgani yaxshi. Mana orqasidagi material. Mag'izni orqasidagi material. Shu bilan burchakka kelganda 5 cm qolganda примерно 7 cm deylik. Ikkita chetidan ushab olib, polni ushab oldim, ko'rdinglarmi? Agar maytadan ushab tikkanimda mag'izimda tikilib kelardi, mag'iz yig'ilib qolardi bu yoqqa, lishni bo'lib chiqib ketardi. Ammo teng qilib ushab oldimda tegidagi material bilan mag'izni ikkita tomondan ushab olib, tikib olib keldim. Payqaysizlar 1,5 cm qolganda to'xtatdim. Zakrepga beramiz. Ko'p berish shart emas. Birdaniga qattiq bosib, u orqaga oldigacha tikib chiqib ketish kerak emas. Sekin tikinglar. Birinchi sekin tikib o'rganmasanglar, ideal naqib. Keyin tez tikkan paytda xato qilmasdan tikasizlar. Birinchi sekin tikib, to'g'ri tikishni o'rganmanglar. Burchakka kelganimizda nima qilardik? Innagacha bo'lgan joyini, ortiqcha material, bu yoqdan kantdan chiqqan materialni innagacha bo'lgan joyini qirib olamiz. Tushunyapsizlar-a? Mayda inna turibdi. Innagacha bo'lgan joy deganda qirqib akib, innani oldigacha qirqasizlar. Tushunarliga ko'rsatdim-a? Endi qaranglar. Lapkani ko'tarmadim, inna joyida turibdi. Men biroq materialni birinchi to'g'rilab oldim. Materialni birinchi bu yoqqa lishnisini tortib oldim-da, innani oldidagi bir qarich, примерно 10 cm joyini bundaq tekis qilib ushab oldim. Ikkiga mag'izni ham ushab oldim. Mag'izni ham, materialni ham tayyor qilib ushab oldim.
Endi lapkani ko'taraman-da, materialni bu yoqqa olib kelaman. Mag'izni shundoq to'g'rilayman-da qo'yaman. Mag'izni tortmadim. Payqaysizlarmi? Mag'izni tortmadim. Просто bunday qildim, o'zi to'g'rilanib qoldi. Qo'ydim, ya. Endi innadim, burchakdan bu yoqqa qarab 7 sm примерно aralig'idagi material mag'izini mana shundoq ushlab tikib olamiz. Sekin tikinglar buni. Birdaniga g'iz deb tikib olmanglar-da. Sekin tikinglar. Mana qo'linglar bilan ushlab olgan materialni. Tikib oldinglar. Endi bu yog'iga tikib davom etishimiz oson bo'ladi. Materialni tortdik, mag'izni qo'ydik. Mag'izni qo'yganda ham tekis qilib qo'yamiz. Mana shunday holatda. Payqaysizlarmi? Mana bundaq mag'izni to'g'lab keldim, prosta bundaq ushlamayapman. Mag'izni ushab, bundaq qayroyapman. Yaxshi etdingiz. Endi orqasini ham ushlab oldim. Lapkani ko'tardim, bunda to'g'lab orqaga tortib to'xtatdim. Tikdim, 3 sm joyini tikdim. Ko'tardimda orqaga tortib to'xtatdim. 3 sm joyini tikdim. Bunda qildimda orqaga tortib to'xtatdim. Tikib olib kelamiz. Shunda tekis tikiladi. Masalan, men hozir tikyapman-da, qizlar. Gulsara, qara. Men tikayotgan paytimda bilasizlarmi qanaqa tikaman? Bilaman. Shunday o'sha olamanda tikiraman. Bu nimadan bo'ladi? Bu chunki siz boshida joy tekis tikansiz, endi oxirida tezlashib ketgansiz. Chunki o'zingizga uveringiz. Uvering deganda qandaq? Menda уже opit bor. Sizlar ham opit yig'inglar. Bu degani opit yig'ishim kerak deb sekin tikinglar pasiyan degani emas. Mana. Maytgacha tekis tika bildinglarmi? Bunda qilib ko'tarib, bunda tekis tika bildinglar, ha? Keyingisida maytgacha 1 metr joyini ashuna joy tikdinglar deylik. Keyingisida tortib ushlab olasizlarda, bunda sal tezroq tikishni harakat qilasizlar. Tushunarli? Har doim birdek sekin tik degani emas u. Opit yig'ish degani tikayotgan paytda tezlashib ko'rish. Испытание qilib ko'rasizlar o'zinglar. O'zinglarga ustoz bo'linglar. Sen hozir sekin tikding. 1 minutda nechta joyini, necha santimetr joyini tika bilyapman. O'lchanglar. Hozir masalan aytsam bo'ladi, bitta ko'rpachaga necha minutda mag'iz tikib bo'lyapman deb aytsanglar bo'ladi, biroq u sizlarga hozir miyanglarni charchatib qo'yadi. Voy dod, bitta ko'rpachani tikib bo'lguncha necha minut vaqtim ketadi degan narsa bo'ladi miya uchun, sizlar uchun emas, miya uchun. Sizlar miyani aldanglar. Qandaq? Men 1 minutda necha santimetr joyini tikaman deyman. 1 minut birpasda o'tib ketadi, to'g'ri? Men hozir gapirgunimcha 5-6 minut o'tib ketyapti. Shunga o'xshagan. 1 minutda necha santimetr joyini tikaman deb soat sekundamer qo'yib qo'yinglar. Hammanglarda telefon bor, to'g'rimi? Telefon yo'q bo'lsa, bitta odam sekundamer qo'ysin. Hamma telefon bilan ovora bo'lmasligi uchun bitta odam sekundamer qo'ysin. Ya'ni budilnikka o'xshagan narsa. Qo'yib qo'yadi. 1 minutdan keyin chalinadi-yu. Hamma to'xtaydi. O'lchab ko'radi. Kim necha santimetr tikdi? Sarvinovoyniga o'xshab. Kim necha santimetr tikdi? Men 10 santimetr, men 15 sant. Davaychi shuni 5 santimetrga ko'paytiramiz 1 minut ichida. Shundoq sarvinovoyni o'ynanglar. O'zinglar bilan o'zinglar. Masalan, sen 25 santimetr tikding, sen 5 santimetr tikding masalan-da. Sen xafa bo'lma. Men 5 santimetroq tikdim-u dema. Sen o'zing bilan o'zing sarvinovoy bo'l. Chunki sen 5 santimetr tikkan odam 25 santimetrni birdaniga tikib keta olmaysan. O'zing bilasan bu narsani. Endi sen o'zing bilan o'zing kurashasan. 1 minutda men 5 santimetr emas, 10 santimetr tikaman deb o'zing bilan o'zing kurash. Tushunarli? Sen 25 santimetr tikdingmi, 30 santimetr tikaman deb kurash. 1 minut hammani o'zi bilan o'zi kurashadigan vaqt. Hamma bir-biri bilan kurashadigan vaqt emas. Hamma o'zi bilan o'zi kurashadigan vaqt. Tushunarli? Endi davom etamiz. İşimizni davom. Bo'ldi, sen ham ishingni qil. Kuydirgi desang. Astagfirullah. Ana Nigara xonim shuna dedi, kuydirgi desang. Videoga olavermaysiz, so'rayvermaysiz. Istesang o'zinglar. Sizlar tikanmasanglar deganim, bitta tikib ko'rasizlar. Men buni tikanmayman-ku, bunda cho'zib ko'r. Voy, men buni tikanmayman-ku demaysan-da, bitta tikib ko'rasan. O'xshamadimi? Yana boshqacha tikib ko'rasan. Tortmasdan tikib ko'rasan. Tekis chiqmayaptimi? Bo'ldi. Menga o'rgatingchi, men shuni qilmayapman deb ayt. Men qilolmayman-ku deb o'tirma. Ya'ni hammaga tegishli bu gap, qizlar. Hammaga tegishli. Qilolmayman-ku deb o'tirish emas. Qilib ko'rib, keyin voy qilolmadim deyish. O'rganishda shu narsa muhim.
o'rganaman degan odam shundoq o'zi ham o'rganib oladi deydi-yu. Ha. Nima uchun? Chunki u qilib ko'rdi. Tajriba bor. Ha, yo'q, mana tajriba bor deganda, ha, to'g'ri. O'rganib olguncha bo'lgan oraliqda u qilib ko'rdi. Voy, qilishni bilmayman-u demadi. Qilib ko'rgani uchun o'rgandi. Ana. Bo'ldi. Bu yerda tikish ham ketaveradi, motivatsiya ham ketaveradi. E'tibor bering, mana shu garmoshka mag'iz tikib, aylantira tikib olib kelgandan keyin ulanadigan paytida bu garmoshka bo'lgani uchun shunchaki bu yoqdagi garmoshkadan ozgina 3 sm bu yoqqa o'tadi. Adina ko'raman. Maytga qarab o'tiladi. Mana bu yoqdagi material mag'izdan, birinchi boshlagan mag'izingdan tikib olib kelding, ha? Bu yoqqa olib kelding. Endi boshlangan mag'iz bu. Tugayotgan mag'iz bu, tugatilayotgan. Boshlangan mag'izdan tugayotgan mag'iz 3 sm bu yoqqa o'tib qirqasan. Tushunarli-ga? Boshlangan mag'iz nima edi? Biz tikishni boshlagan joyimiz. Tushundinglar-a? Endi tugayotgan mag'izni orasini ochamiz. Boshlangan mag'izni boshlangan joyidan mana bunda ichidagi kantini olib tashlaymiz. Materialni o'zi qoldi-ya. Endi shu materialni ichiga boshlangan mag'izni solib, payqadinglarmi? Ichiga bir necha savaryapmiz. Solib, boyag'inda ushab tikamiz maytlarni. Ulangan joyi bilinmaydi. Bu garmoshkada shunaqa. Boshqa mag'izlarda boshqacha ulanishlar bo'ladi.